O'rtoqlar, hammaga assalomu alaykum. Men Mamatxam. Bugungi qisqacha videoda men Telegram reklama uchun P2P orqali Toncoin sotib olishi ko'rsataman va hisobni to'ldirishni sizlarga ko'rsatib o'taman. Buni umuman qiyin joyi yo'q. 5-10 minutlik ish. Prosta sxemasini bilib olsanglar bo'ldi. Bir marta ko'rib olsanglar bo'ldi. Toncoin nima kerak menga? Men Telegram reklama yoqish uchun Toncoin kerak. Hozirgi kursni ko'raman. Bugun kurs shu kunlarda faqat tushib boryapti. Toncoin price, coin market capga kiraman. Dollardagi kurs turibdi menda va oxirgi oyda faqat tushib boryapti. $3. $6 ham oldik. 7 salkam $8 ham chiqdi. $8 chiqqan. Hozir $3 tushgan. Ayni Telegram yoqadigan vaqt, reklama yoqadigan payt. Okey. Kashlyokka kiraman. Telegram akkauntim bu meni verifikatsiyadan o'tgan akkauntim. Mana настройка, уровень verifikatsiya 3 ta уровень bor. Bazaviy plus maxi, meniki ham plusda. Qanaqa verifikatsiyadan o'tishi Telegram YouTube kanalida video bor, 5 minutlik. Agar verifikatsiyadan o'tmagan bo'lsanglar, o'tib qo'yinglar. Shaxs tasdiqlovchi guvohnomani yuborasizlar, Face ID dan bitta o'tasizlar, bu ham 5 minutlik ish. Keyin shunaqa qilib sizlar kashloginglarni обезопасить qilib qo'yasizlar. Xullas, maqsad ko'rdinglar. Kashlog P2P marketga kiraman, kupitcha bosaman. P2P market ishlamayotganlarga telefonda ko'pincha P2P marketga kirganinglarda, mana xuddi shu kashlogimda P2P marketda bosaman. Hozir ham скорее shunaqa bo'ladi. Ошибка beradi. Mana shunaqa osilib turadi, ошибка beradi. Buni to'g'ri sababini bilmayman, hacha ikkalovi ham bu ham bitta internetda o'tiribdi. Mobilniy internetda ham mana shunaqa ошибка beradi. Bir xil yozadi, "Oke, menda ishlamayapti" deb. O'shanda eng yaxshi mana shu desktopning versiyasidan ko'chirib olib turib, desktopning versiyasida Telegraminglarda kashlokka kirib, P2P marketga kirasizlar. Xullas, bu yerda nima bor? Оплата. Men misol uchun UzCardga olaman. Agar Humo bo'lsa, Humoni tanlaysizlar. UzCard готово. Verifikatsiya. Mana shu muhim. O'zi все продавцы bo'ladi. Bunda hamma sotuvchilar Toncoin sotayotganlarni chiqarib beradi. Agar sizlar надежный tanlasanglar, men sizlarga надежныйlar bilan ishlashni maslahat beraman. Bu o'sha verifikatsiyadan o'tgan, o'zini shaxsini tasdiqlagan, pasport danlarini yuborgan, mana shunaqa garantiyali sotuvchilar. Uchinchisi valyuta so'm turibdi, to'rtinchisi ton turibdi. USDT olib turib, keyin USDT ni konversiya qilib ton qilsanglar ham bo'ladi, yo to'g'ridan to'g'ri ton sotib olsanglar ham bo'ladi. Shu primoy ton sotib olishni sizlarga maslahat beraman, chunki USDT olib uni ton qilsanglar, o'rtada komissiyada ham pul yo'qotasizlar. Summa bu уже nech pulga olish. Buni ko'rsatib o'tirmaymiz. Bosib yubordim. Xo'p, P2P nima bu? Xuddi player to player ga o'xshab, yoki person to personmi? Bu shunaqa bo'lishi kerak. Primoy anaqasi. Rashifrovkasi. Bu bizga o'xshagan odamlar abnalchilar deyishadi buni. Ustiga ozgina foiz qo'yib, 1-2% qo'yib sotib o'tiradi. Misol uchun 41 mingdan oladi, 42.350 dan sotadi. Bular o'sha noni shu. Biza xullas bu yerda Telegramdan olmayapmiz, tushunishinglar kerak. Buni Telegram sotmayapti. Bu Telegram P2P da sizga, menga o'xshagan odamlar sotyapti. Mana Humo UzCardga sotaman deb yozib qo'ygan. Biz o'shalardan olyapmiz. O'rtada Telegram bu yerda prosta garant bo'lib turadi, xuddi AliExpressga o'xshab. Misol uchun u sotadi, biz olamiz. Vdrug u bizani aldab yorsa, misol uchun biz unga pul yubormasak, biz uni aldasak, yo u bizani aldasa, Telegram misol uchun жалоба qilib isbotlab bersak, uni odamni bloklab qo'yadi. Xullas, men necha marta olgan bo'lsam, P2P marketda menda muammo bo'lmagan. Uni ham olishni bilish kerak. Надежныйga kirib, hop, tepada eng arzonchilar pastga qarab eng qimmatchilar ketaveradi. Например, 42.350. Bu bugungi Toncoin'ning kursi. Sizlar yarim yildan keyin ko'rsanglar, bu скорее всего 80 ming, 90 ming, 100 mingga ham chiqib ketishi mumkin. Также 30 mingga tushib ketishi ham mumkin. Xullas, 42.350 so'm. Style Swap degan bu otni ular tanlamaydi, Telegram o'zi beradi, random. Сделкасы 18.275 ta сделка qilgan. Qoyil. Va 99% reytingi 99%. Ya'ni 99% da sizlarni aldamaydi. Dostupni 68 ta toni bor ekan.
Undan ko'p ola olmaymiz. Maksimum 68 ta. Limit. Minimum 50 ming so'mga ola olamiz. Maksimum 2 882 mingga ola olamiz. To'lov usuli bo'lsa Humo yoki Uzcarddan. Xuddi shu boshqasini endi e'loni bu. Bular e'lonlar-da. 42.498 so'm, ozgina 500 so'm, qancha qimmat? 100 so'mlarga qimmat. 150 so'mlarga ham. Angren, bunga Angren bo'pti. Сделка 5000, reytingi 100%. Dostupna 5 ton bor yo'q. Keyingisi Sherxon 24 ming сделка, dostupna 28. Hozir biz mana bundan sotib olamiz. Yana bir 2 millionlarga olaman hozir. Kupit botga уже necha pulga olishimizni ko'rsatamiz. Kupit yo'qsa, u bor yo'q hammasini unday sotayotgan hammasini qo'yadi. Bizga uncha kerak emas, biz 2 millionga olamiz. Uzcarddan olaman, limit. Detalga hech nima yozmaganman. Detalga kirsak, xuddi o'sha asosiy informatsiyalar, kimdan olyapmiz, necha puldan, nechta bor, qanaqa limit, oplatani и pastda sotuvchini danilari, imya, statistika mana, status 17 minut oldin bo'lgan ekan. Okey, nazar. Kupitcha bosaman. Kupitcha bosganimdan keyin to'g'ridan to'g'ri olinmaydi. Bu yerda сделкani tipa сделкаga kiryapman, сделка ochaman-da men unga. Oldin men unga tipa taklif beraman, men sendan olmoqchiman mashinchaga deb mana. Shuncha toningni olmoqchiman deb unga сделка ochaman, tipa taklif beryapman. 1 minutmi, 1,5 2 minutmi beradi. Hammasini ko'rib chiqqaninglardan keyin bu hech nima tegmaysizlar. Necha pulga olayotganinglar bu важно и создать сделкuni bosaman. Создать сделкuni bosganimdan keyin tak. Undan kutaman javob. Yog'iga kutaman va u odam onlayn bo'lishi mana сделка создать bo'ldi. Сделка создать bo'ldi. Mana 12:33. Сделкамizning nomeri bu. O'sa mana shunaqa успешно создано. В течение 10 минут продавец должен подтвердить сделку. Biz bitta e'lonni topdik, misol uchun mana shu odamnikinida Styles ham. Unga 2 millionga olamiz senga deb сделка yubordik. 10 minut kutishimiz kerak. Unga сделка bordi, u сделкani o'qidi-da, demak bittasi mendan, meni kimligimni bilmaydi u. Hammasi anonimda 2 millionga sotib olmoqchi ekan deb подтвердитni bosdi. Mana пользователь Styles подтвердил сделку. Endi совершить платеж, roziman dedi, и menga 15 minut vaqt beradi Telegram. Men o'sha 2 millionni unga yuborishim kerak. O'sha mana yozib qo'ygan, sen сделкада yozgan summani yuborishing kerak. Men unga aytdim, 2 millionga men sendan olmoqchiman deb сделка ochdim. Demak, men unga o'sha 2 millionni yuborishim kerak. 2 million 100 emas, 1,5 million emas. Okey. Endi открыть детали сделкani bosaman. Buni yopib olsam ham bo'ladi уже. 42 ton ovoz deyapti. Bu menimcha сделкамizning nomeri. Подтвердить qildi. Senda 15 minut bor, shu 2 millionni yuborishga deyapti. Uzcard mana shu nomer kartaga yuborishing kerak, mana shu summani deyapti. Vaqt ketyapti mana. Bu yerda o'sha eski informatsiyalar hammasi. Xo'p. Endi shuni olaman. Menga nomer karta kerak emasmi? Hozir shuni kopировать qilish uchun telefonda kiraman. Mana yana telefonda xuddi shu сделкani ochib kopировать qilib olmoqchi edim. Yana ошибка beryapti. Ko'rsizlar, P2P yaxshi ishlamaydi. Buni men kopировать qilaydi. Bu yoqqa yuboraman. Tak, qayerda edi u? Просто kopировать qilib oldim-da. Endi shunga summani yuboraman. Kopировать nomer. Так, Zumrad. Перевод. Ставить. 2 million. Так, Nishonov 73-35 ida.
birovga yubormay. Okey, перевод. Отлично. Chekka olaman. O'zimga сохранить qilib olaman chekka. Поделиться. Сохранить. Так, mana сохранить qilib oldim chekkimni. Endi qaranglar. Mana shu сделка kirganinglar, платеж отправлен. Buni to'lov qilgandan keyin bosish kerak o'rtoqlar. Bu juda ham важный narsa. To'lov qilmasdan shu street qilaman deb o'ylamanglar. U yutqizib qo'yasizlar. Sababi o'sha o'zingizlar nomingizga boshqa kashflik ocha olmaydigan. Sizlar уже черный спискаga tushib qolasizlar. Mana bu yerda yozyapti. San bu yerda emas edi-yu. Tak, qayerdadir yozardi. Xullas shunaqada, платеж отправленni что-то bu yerda yozmabdi. Endi chekka загрузка qilgan bo'lyapti. Chekka избранныйga tashlayman deb oldim. Сохранить. Рабочий стол. Выбрать. Shu ahamiyatli bo'linglar, o'sha chekni tanlagan bo'linglar. Mana 2 million so'm turibdi. Загружено, подтвердить и отправить. Чек можно найти. Скриншот qilsam ham bo'ladi. Убедитесь, что вы загрузили правильный чек. Adashib boshqa eski cheklarni boshqa narsani qilib yubormanglar deyapti. Mana aytyapti, даже agar noto'g'ri narsa chek yo'qolsang, san P2P marketga доступ yo'qotib qo'yishing mumkin. Kira olmaysan deyapti. Отправить. Так, это endi unga yubordim anaqani. Chekka yubordim. Endi u odamga keladi, u ko'radi, tekshiradi. Приложение kiradi, 2 million tushdimi, chekka solishtiradi. Keyin yana bitta narsasi bor. Bu yerda начать chat qilib turib, primo u bilan gaplashsa ham bo'ladi. Misol uchun mana bossam chat ochildi. Hozir bunga yozsam, misol uchun mana Assalomu alaykum. Yubordim. Tekshiring. Ваше сообщение unga yubordi. Bordi dotda. Назад сделка qilsam yana сделкам ochiladi. Платеж подтвержден. Будет зачислен на ваш кошелек в течение 2 minut. Bo'ldi. Pulni yubordim. U подтвердить qildi, ha, pul keldi deb. Endi hozir 2 minutda pul tushadi. B2B marketdan chiqaman. Va mana o'rtoqlar, to'n tushdi menga. Kredit to'nni sotib oldik. Prям chatni boya ko'rsatganim, prям majbur emassiz unga chek yuborgandan keyin chatdan yozishga. Men sizlarga primer qilib, просто u bilan primo gaplashsanglar ham bo'ladi deb o'shani ko'rsatdim. Tushunishinglar kerak bo'lgan asosiy narsa, u sizlarni kimliginglarni bilmaydi, sizlar uni kimligini bilmaysizlar. O'rtada har doim через Telegram gaplashasizlar. Telegram o'rtadagi vositachi. Garantamchi Telegram. Buni bilishinglar kerak. Keyin shu street qilmanglar, mana bunaqa qilmanglar, например. Uni kontaktini so'ramanglar. Misol chatga o'sha yerga kirib, сделка qilib olasizlar, chatga kirib, "Okey, Telegramingizni bering, men sizga o'zingizga to'g'ridan-to'g'ri yozaman" deb. Unga yozib, o'sha komissiyadan, ozgina kichkina komissiyadan yutib olaman deb, unga primo chiqib, keyin u bilan oldi-sotdi qilmanglar. Birinchidan, u mana bunaqa надежный sotuvchilar eng главный reputatsiyasini ushlash kerak. Unga sizlarni aldashdan anaqa выгода yo'q. Hozir meni 2 millionga kiydirib yuborsa bo'lardi. Но unga не выгодно. Chunki u 10 ming, 5 ming, 20 minglab сделка qilgan. 99-100% reytingi ushlaydi. Ustidan жалоба tushmasligi ular uchun juda ham muhim. Tasavvur qiling, hozir necha yil davomida yig'gan, misqollab yig'gan reytingini, misol uchun men 2 millionga kiydirib yuborsam, men uni Telegramga, men pul yubordim, menga to'n kelmadi. Тем более to'nni ko'ra oladi. Жалоба yozsam, uni shaq bloklab qo'yadi. Unga не выгодно u narsani aldov qilish. Halol ishlash unga выгодно. Reyting важный. Xullas, u anonim, siz anonim, u bilan to'g'ridan to'g'ri aloqaga chiqib, kontakt
Davay Telegramdan gaplashamiz, davay telefon qilib gaplashamiz deb yozmanglar. Ko'pchilik bilmasdan turib yozib ham yeb qo'yishi mumkin. Hammasini shu qonun qoidasi bo'yicha, mana shu kitobi bo'yicha, men ko'rsatganim bo'yicha qilsanglar, sizlarda ham muammo bo'lmaydi, unda ham muammo bo'lmaydi. Tak, ikkinchi marta kiraman mana. Обновить qilsa ham bo'ladi bu yerda. Xullas mana Create ton olindi сделка bo'yicha. Bizning сделкamiz bugun nechta ton edi boya? Shu Create edi. Hammasi tushdi. Birinchi etapni qoldi. Birinchi etap bu kashlyokka pul tashlab olish. P2Pdan ton coin olib, uni tashlab olish edi. Endi buni ikkinchi etapi bor. Shuncha o'zi yo'q qo'ysam bo'lar ekanda, anaqa o'tirmas edim. Bunday qiladimi? Ha, bunaqa bo'lsa ekan. Xo'p. Endi ikkinchi etapi mana shu o'zimda ham ton space bor ekan, 14 ta adashib ketmasin. Fragment bilasizlar, buni o'sha videolarimni ko'rgan bo'lsanglar, bu anaqani Telegramni o'zini rasmiy servisi fragment.com. Silkaga ahamiyat beringlar, boshqa anaqalarga kirib ketmanglar. Bu yerda username'larni auksionga qo'ysa bo'ladi, auksiondan olsa bo'ladi, telefon nomer emas, Telegram nomerlar bo'ladi. O'shalarni auksiondan olsa bo'ladi, qo'ysa bo'ladi. Anaqalar sotib olsa bo'ladi, yulduzchalar, premium olsa bo'ladi. Telegram Ads'ga pul tashlasa bo'ladi. Funksional ko'p. Bu yoqqa birinchi anaqani birlashtirib olaman. O'zimni kashlogimni anaqa olaman, connect qolaman. Chunki pul mani o'zimni kashlogimda. Shu bu yerda o'zinglarni kashloginglarni skaner qilish kerak. Mana kashlogga telefonda kirib, tepa burchagida, mana 3 ta tochkani tagida skaner deganni bosib turib, unga QR kodni skaner qilamiz va mana razрешение so'rayapti mana. Fragment sani kashlogingga ulanmoqchi. Biz tushuninglar, fragmentga kashlog ulayapmiz. Birinchi kashlog ulaymiz. Okey, ton space kashlogingga ulanmoqchi. Razрешение berdim. Okey, mana. Kashlog ulandi. Готово qilaman bu yerda. Endi keyingi ishim kashlog ichida ton coinni ton space ga o'tkazishim kerak. Mana shu o'tkazishim kerak. Ton space ga. Bu yerga ham ton space ulanadi. Kashlog o'zi ulanmaydi, aynan ton space ga ulanadi. To'g'ridan to'g'ri ton coinni tashlash imkoni yo'q. Ton coin oldin ton space ga konversiya bo'lib turib, keyin tashlanadi. Qanaqa konversiya bo'ladi? Misol uchun hozir mana Create'da ton coin bor, to'g'rimi? Ton space ga o'tkazish kerak. Kiramiz. Xo'p, пополнить bosiladi. Mana kashlog nomerimiz chiqib keladi bu yerda. Solishtirsanglar bo'ladi. Kashlog nomer UQB F24 F24. Har doim bitta shu kashlog qoladi. Bu meni ton space'im kashlogim nomeri. Endi перевод из кошелькani bosamiz. Buni tanlamaymiz-da. Pastligini tanlaymiz. Перевод из кошелькani bosib pastda nechta ton coin borligi mana Create'da ton coinimiz turibdi. Shundan xolasi 10 tasini olsak bo'ladi. Xolasi prям hammasini olsak bo'ladi. Men hammasini olaman sotib olganim. Create'dan. Mana Create 2 da Create mana Create 22, Create 17 ga aylanyapti. Komissiyasi. Dale. Hech nima aytilmaydi. Отправить. Pin kodinglarni yozasizlar. Bo'ldi. Kutgan vaqtda mana ton space da hozir paydo bo'lishi kerak. Bu yerda 0 bo'ldi, qo'rqib ketmanglar. Bu yerga kirsanglar paydo bo'lmagan. Qo'rqib ketmanglar. Bu aytganimdek 1-2 minut vaqt kerak bo'ladi. Обновить. Kutamiz.
Обновить. Ishlaysanmi? Ha, bo'ldi, mana tushdi. Boya o'zimniki bor edi, 17 14 17mi, mana shunaqalar, 14 15lar bor edi, o'shalarga qo'shilib o'pisha 60 bitta bo'ldi. Bo'ldi. Tone space ga o'tkazib oldik. Endi buni fragmentga tortishimiz kerak. Xo'p, buni logout qilsam, chiqib ketib qoldi. Boshqatdan kirib olay. Skaner qilib. Qayerga skaner qo'yman. Подключить. Bo'ldi, mana qarayapti, tone space olding deb. Endi kelyapti. Biz уже обновить qilib ko'rib oldik. Так. Tak, fragmentga ulangan. Shaxsiy kabinetga tashlayotganda ahamiyat berishingiz kerak bo'lgan narsa. Pulinglar tone space da turgan bo'lish kerak уже, tone coininglar perevod qilingan bo'lish kerak. Mana bu yerda turibdi. Birinchisi. Ikkinchisi, fragmentda shu kashloginglar, tone space'larning kashlogi ulangan bo'lish kerak. Skaner qilib уже ulangan turgan bo'lish kerak. Bo'ldi. Accountga kirib bosamiz. Tone coinga to'ldiraman deyman. Bu fragmentni ochadi. Bu ulangan holda уже turibdi. Qancha ton olasan deyapti. Boyga 47 tani olaman. Kutaman. Tak, menga подтверждение kelishi kerak edi. Xo'p, mana tak, bu eski informatsiya bo'lishi kerak, chunki men hali anaqa berganim yo'q-da. Bu meniki bo'lishi kerak bu. Bu yerda endi fragmentdan tortib olayotganimizda qirikkini подтверждение berishimiz kerak. Uning uchun mana ko'pchilik shu yerda tushunmay qolyapti. Fragmentdan уже tortib olayotganimizda zaпрос bor-ku, o'rtoqlar, qaranglar. Faqat mobilniga keladi. Ko'rasizlarmi? Mana zaпрос turibdi. Mana pastda turibdi. Открыть подтверждение. Запрос от фрагмент на подтверждение транзакции turibdi. Shuni bosamanmi? Bosdim. San kredit uni so'rayapti sandan fragment. Yuborasanmi deyapti. Ochildi bu. Подтвердить qilaman. Подтвердить qilganimdan keyin yana bitta подтвердить qilaman. Okey. Bu yerda галочка chiqadi, bu сразу redirect bo'lib ketadi mana. Уже. Bu yerda уже подтверждение berdim. Orqaga o'tib ketsam ham bo'ladi. Hozir bu tortib olyapti mana. Bo'ldi, o'rtoqlar. Kredit sitasi o'tdi deyapti. Уже back to platform qilaman, уже platformaga qaytadi. Mana bu yerga tushdi уже. Mana kredit staton mart. Bu bizga kerak yo'q, bu yerda уже bu. И кошелек mini приложение ochaman. Mana. Yana o'sha 43. O'zim 14 tonim qoldi. Ana istoriyada ko'rsatib turibdi. Qatga nima ketgani. Xullas, shunaqa qilib Telegram reklamada P2P'dan tonkoin olinadi kashlokka va olingandan keyin u tone space ga o'giriladi. Ikkinchi etap, uchinchi etap уже fragment bilan kashlok bog'langandan keyin fragmentdan tonkoin tortib olib turib avtomatik anaqaga kirib ketadi u. Reklamni kabinetinglarda paydo bo'ladi. Yanimda bitta ko'rib olsanglar, keyingi safar уже 5-10 minut vaqtinglarni oladi. Telegram kanalga kiringlar, savolinglar bo'lsa beringlar. Kichkinagina communitymiz, inoqmiz.
Hamma bir-biriga qo'ldan kelgancha yordam beradi. Shu communityni kattalashtiramiz. Marketologlar, Telegram adslar, WordPress razработчиklarini o'sha yerda yig'amiz. Savolinglar bo'lsa o'sha yerda kutib qolaman. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.